bir ko'ngli buzuqning xotirin shod aylagay. Oncha balkim Ka'ba vayron bo'lsa obod aylagay. Tasavvur qiling, siz kitob o'qiyapsiz. Kitobda oddiy qora chiziqdan, harfdan boshqa hech nima yo'q. Lekin asar o'qiy boshlaganingizda ko'z o'ngingizga rangin manzaralar keladi. Insonlarning qiyofasi keladi. Insonlarning qismati keladi. Va asar o'qish jarayonida yo yig'laysiz, yo kulasiz, xullas qattiq larzaga tushasiz. Dunyoda 7 ta mo'jiza bor deyishadi. To'g'ri, dunyoda 7 ta mo'jiza bor. Lekin dunyoda 8-chi mo'jiza ham borki, bu badiiy asar, adabiyotdir. Adabiyot hech shubhasiz dunyodagi 8-chi mo'jiza. Ijod dardida yonmoq, uning dunyosida qovrilmoq, xalq kulganda kulib, yig'lasa unga hamdard bo'lmoq ulug' saodat. U shundayim bir inoyat kim, hammaga ham berilavermaydi. Ne baxtki bu taqdirni yaratgan unga ravo ko'rgandi. Balkim onalar haqida eng ko'p va xo'p yozgan xalqchil adibligi bois ham shunday bo'lgandir ehtimol. Ha, u chin ma'noda el sevgan, ardoqlagan va xudo yorlig'igan yozuvchi edi. O'tkir aka Hoshimov buyuk insonliklarni trilliylarda ham bilarman. O'tkir aka Hoshimov yozgan kitoblari, daftar hoshiyasidagi bitiklari hammasi hayoti. Juda ko'p qirrali savol bu. Birinchidan, ijodkor ayoli bo'lish juda qiyin. Chunki ijodkor turli holatda bo'ladi. Miyada agar asar yozilayotgan bo'lsa, biroz asabiy, biroz xayolparast, o'ychan bo'lib qolishadi. İşte biram bir muamma bo'lsa, asabiy bo'lib qolishadi. Endi har xil holatlarga duch kelish mumkin. Bunda ijodkorni ayoli nima qilish kerak? Mana shu hayotiy tajribadan kelib chiqqan holda, menimcha birinchidan shu odam tushunishga harakat qilish kerak. O'sha ayol baribir ijod jarayonidan o'zmi ko'pmi xabardor bo'lishi kerak. O'sha ijod jarayonida. Bo'lmasa juda qiyin bo'ladi. Ijod qilish uchun sharoit yaratib bera olish kerak. Mana o'tkir aka eshikdan kirib kelishlari bilan ko'zlariga qarab turib, men nimadir bo'lgan yoki bo'lmaganligini bilardim. Indamas edim. Boshqa mavzularda suhbat ketardi, boshqa bo'lardi, bolalar bilan o'tirardilar. Deb ma'lum bir muddat o'tgandan keyin mana shunaqa voqea bo'ldi deb o'zlari yorilganlardan keyingina fikrlashishga o'tish mumkin edi. Ungacha o'z holiga qo'yish kerak bu. O'tkir Hoshimov milliylikda, milliy adabiyotni yaratishda, milliy xarakterni, o'zbekni ruhini yaratishda Abdulla Qodiriydan keyin turadigan yozuvchi. Agar bu gapga ishonmaydiganlar O'tkir Hoshimovning ijodini qayta-qayta o'qishlarini iltimos qilardi. O'tkir akada bu barcha yozuvchilarda ham bo'lavermaydigan bitta katta fazilat deymizmi yo iste'dodni bir yorqin nuqtasi deymizmi? O'tkir akada dard bor. Bu dard o'zbegona dard. Millatni dardi, xalqni dardi. O'tkir akani oddiy bir o'sha daftar hoshiyasidagi bitiklardan boshlab o'sha yirik asari ikki eshik orasi tushda kechgan umrlar boshqa asarlarni ko'radigan bo'lsangiz, hammasida O'tkir Hoshimov qalbining dardlari aks etgan. Va u dard sizga yuqadi. Yozuvchining buyukligi nimada? U yozgan narsasini o'quvchini qalbiga yuqtirishda. Nima uchun O'tkir Hoshimov asarlari bunchalik sevib o'qiladi? Nega O'tkir Hoshimov asarlari izlab o'qiladi? Buni sirlari shundaki,
Bizi derdimiz bu. Halkta derdi var. Halkta kalbi var. Her bitti ota için ailesi de aynısı özge. Kıbrak, mekir koyan farzandı bu benedik. Yazıcı için hem özünü yaş koyan asarları buladı. Şunlardan bittiyse bana bu defter karşıyası gibi bitkiler diyen bir neçen batın aşık kılınan kitap. Gerçindeki bu asar ona kadar katta roman emas. Yoki povest emas. Lekin şuna qaramasdan bu deyarli 40 yil mobaynida yozilgan kitob. Ular meni kuzatuvlarim, istiroblarim, quvonchlarim, o'ylarim, hayot to'g'risidagi, jamiyat to'g'risidagi, adamiyat to'g'risidagi xulosalar. O'zbek adabiyotining taniqli namoyandalaridan biri O'tkir Hoshimov 1941-yilning 5-avgustida Toshkentning Beshyog'och dahasiga qarashli Dumrobod mavzesida tavallud topdi. Toshkent davlat universiteti ko'tarilgan endi umumiy qilib olgandi mavzu jihatda. Buni men bilaman, mahalladan bilaman, hamma joyda shunaqa bo'lsa kerak. Vaqt boshlanishi oldidan hoz vaqt boshlandi, hamma televizor tegiga kelib o'tirardi. Hamma oila shunaqangi chanqoqlik bilan tutib, chanqoqlik bilan ko'rishardi. Lekin u vaqt tugab qoldi. Toxtatildi. Bir kuni Mirabbos Mirza Ahmedov kursdoshim chaqirib shu Bahor qaytmaydini ssenariy qildik. Ikki qismdan iborat. Shunga kitoblarini olib o'qib chiqsang, Lutfulla dedi, men o'qimayman dedi. Chunki O'tkir akamni sen Mirabbos qilgansizlar, bir narsalarni o'ylagansizlar. Men asarni o'qib chiqsam nimaga Mahmet yo'q? Nimaga Mahmetni qo'shmagansan? Nima Mahmetni o'zgartirgansan? Deb senga aql o'rgatishim mumkin. Chunki kursdosh biz. Shunaqa qilib birinchi ijro 74-yil, o'tgan asrning 74-yilida bahor oyida jonli ijroda hozirgi telefilm studiyasida juda kichkina studiya o'sha yerda efirga ketgan. Mirabbos shutda ketmoqdaman degan she'r bor ekan, uni keyinchalik bilsak Abdulla Oripov yozib bergan ekanlar, ketmoqdaman deb O'tkir aka o'zlari iltimos qilgan ekanlar, mana shunaqa asarim mamdaqa yo'q, shutga bitta she'r kerak. Keyin uni qo'shiq qilib aytish kerak bo'ldi. Kim qo'shiq qilib aytadi? Xayrulla Lutfullayev. Olimjon Orifjonov. Tojikistonlik Jo'rabek Nabiyev. Yana kimdir ikkita odam. Mirabbos olib chiqadi, anaqani matnni Hoja Ibrohim salom alayki qilishadi. Hoja Ibrohim, mana shularni aytib bering, anaqa qilishimiz kerak. Romantika televizion teatrida O'tkir Hoshimovniki. Bunda oladi, o'shani deydi, aytib beradi. Yotma desa, kitob 2 yil oldin, 3 yil oldin chiqqan. Men kitob chiqishi bilan o'qib, shuni muzikaga solib, hozir to'ylarda, uchrashuvlarda aytib yuribman. Tayyor. Yaxshi taom yeydi barim, juda chada yetmoqdaman. Yaxshi taom yeydi barim, otalar so'zda katta rol o'ynaymanmi? Yo'q, boshqa narsada to'y o'ynaymanmi? Yonimizda Abdulla Qodiriy bog'i bor edi. Shu yerda Abdushayit akaning choyxonasi bo'lardi. Mamondoz suv o'rtadan o'tadi, usti yopilgan, ikki yochatda kalavatlar so'rilaydi. Men endi u paytda o'zi to'ylarga chiqib to'rttangam bor. Azgina xarajat qilib keldim, O'tkir akani ham etdi, yana operatorlar kelishdi, yana boshqalari kelishdi, o'ynaganlardan bir ikkitalari keldi. O'tkir aka o'sha yerda turib, Lutfullaxon, sizga rahmat dedilar. Men Mirabbos rolini sizga beraman deganda, meni qahramonim bo'yi baland, chiroyli, kelishgan,
şunaka artist olayım. Dese yok, Lütfullah'dan başkası oynamaydı bir rolde. De, Murabbas uzun turba gendi, bana rolü gaderdi. Murabbas torku gene gendi. Anvar Ekengiz'i mihman kıldınız mı? Ha, kıldım. Yığılıp görüşkendirsiz. Sağın yansız. Yakış görürdün. Öldü! Bas! Ben bana özünüzü yokşata vermeyin. Hiç bu masa tuğulmadan narasta yüzü hakaret kılmayın. Balanı rokat kılma! Bittes ki tuğulmasından oldu. Bola çüşünün tanası yok. Avval özünüzü evlap alın. Bildiniz mi? Bopta, var ama oşa koymayacağız Anvar Ekengiz'in tuyiga. Sizliyem koyunuz kalmasa. Bormang, hiç kimsiz gizaremastır. Bir misalini getirerdim ki biz bir 8. sınıflarda okup yürgenimizde Bahar Kaytmeydi kıssası çıktı. Bütün başlığında o şefette bitti brigadanı asayız. Mesela bir 100-120 kişi işleydiğin brigadanı ten yarımı yaşlarıydı. Şu bütün başlığı brigadamızda bitti kitap olardı. Şu kitabın okuşunun şartları vardı. Her gün tüşlük olardı. Tüşlükün dele de olardı. Her gün nasibesini yapıyken olardı. Kimin nöbeti olsa 5-10 minut aldırarak çıkıp tezrak abitini kılardı da bir darahını teyit giderdi. Mesela bro bir günde okup çıkan adamlarını bilemem. Bazılar iki günde okup çıkanlarını bilemem. Biz Utkir Hoshimovni dünyasına, onun asarları sehrine bana şimdi yakılıp düşkemiz. Bütün başlı brigada ve o kitap tutulup gitti ahire. Meşhur dereceye vardı da. Utkir Ekan'ı diğerle bırak da makalası bir fark kalmazdı. Utkir Hoshimovni maqolasi çıkan gazeteler kolma-kol bo'lib ketardi. Qishloqlarda kolma-kol bo'lib yurardi. Shaharlarda endi qo'yavering. Mesela o'sha o'tgan asrning 70-chi yillarida Qalbning oppoq daftari degan maqolasi hozirgacha ahamiyatini yo'qotgani yo'q. Ya'ni o'qituvchining obro'sini oshirish. Yosh avlodga ta'lim berayotgan o'qituvchi qanday bir inson bo'lish kerakligi haqida. Bilasizmi, u paytlarda hozirgi nusxa ko'paytirish mana xalqona tilda kisrek kopiya deymiz. Unaqa mashinalar, nima texnologiyalar yo'q. O'sha davrning fidoyilari oddiy mana bunaqa chaqchaqchaq qilib yozadigan yozuv mashinkasi uni ham hozir yoshlar tasavvur qila olmaydi. Shu zamon ilgarilab ketdi, oldi taraqqiyotga qarab. Chaqqillatib yozib, dala shiyponlariga yopishtirib chiqqan maqolani. Qaysi adibni yoki publitsistni maqolasini insonlar uyida kuyib yonib, yozuv mashinkasi chaqqillatib yozib ko'paytirganini eshitgansiz? Men o'sha bitta Utkir Hoshimovni ijodi misolida ko'rganman. Bu odamni nima deyish mumkin? Ulkan bir daryo sokin oqib turadi. Lekin tagida jumbushlik bor. Keskin oqadi. Utkir kes xarakterlarda shunaqa bor, xislat bor. Tashqi jihatdan o'ta muloyim, sokin bo'lsalar-da, lekin şiddetli işlerdiler. Adaletlikke çidap durulmasıydılar. Hakparast insanıydılar. Aynı payda kubçelik bulanı hazırlığa mutayibaya mail emasdı bu ilaşardı. Lekim bana şu daryatı budagi halatta yüzü kub hazır mutayibalar yatar idi ki joyi kelgende hazır mutayibaya aradaşıp keteverardılar. Yana bitta xislatlar bor edi. Odamni tinglashni bilardilar. Inson qalbini tushunishni bilardilar. Ehtimolki, mana shu narsa asarlarni umri boqiyligiga olib kelgandir. Insonni tinglab turib, uni qalbida qanday tuyg'ular kechayotgani, nimalar bo'layotgani his qilib, shu insonlar qismatini ko'z oldilariga keltirardilar. İmkon bo'lsa
kullardan kelgince yordam berişge hareket kılardılar. Bu ularga xos juda yaxshi istadi, men xovat qilardim. O'tkir Hoshimov bugungi yozuvchilar ichida eng faol zaman nafasini sezadigan, tovushini eshitadigan bo'layotgan voqealarni aniq ko'radigan yozuvchilardan biri. O'tkir juda jiddiy yozuvchi, juda katta voqealarni o'rtaga tashlaydi, o'quvchini o'ylatib qo'yadi, o'quvchini g'amga solib qo'yadi, o'quvchini quvonchga to'ldiradi. Bunday bo'lish uchun juda yozuvchida juda katta talant, juda katta mahorat bo'lish kerak. Adabiyot ostonasiga kirib kelgan kundan boshlab kuzataman. Nihoyatda o'ylovchi, fikr qiluvchi, adabiyotni yengil-yelpi, ermak deb qaramaydigan bir yozuvchi. Masalan, dunyoning ishlari o'z onasi haqida yozgan qissa. Qarang, qanchalik ta'sirli, qanchalik o'quvchini o'ylatadigan, qanchalik o'quvchini yuragiga borib yetadigan voqealarni ko'rsatadi. Uni o'qiganda o'quvchi meni oyim onamni yozibdi deydi, yo meni otamni yozibdi deydi, yo'sa bizni qo'shnimizni yozibdi deydi. Bu asarni har bir hikoyasida qandaydir bir jonli odamni tasviri bor. Yoki Alimardon qissasi, bahor qaytmaydi degan. Qarang, o'shandagi voqealarni bironta joyida bitta so'z o'zgarmagan, qayta-qayta bosilyapti. O'tkir Hoshimov ijodi publitsistikadan boshlanib, shu yo'nalishdagi Po'lat chavandoz nomli birinchi kitobi 1962 yilda bosilib chiqdi. Uning ilk hikoyasi 1963 yili To'rt maktub nomi bilan e'lon qilindi. Keyinchalik esa mazkur hikoyasi asosida Cho'l havosi qissasi ham yaratildi. Shundan so'ng Odamlar nima derkan, Shamol esa beradi qissalari ham maydonga keldi. Va 1970 yilda esa Bahor qaytmaydi, shuningdek 73 yilda Qalbingga quloq sol qissalari ham yozuvchiga juda katta shuhrat keltirdi. Ikkinchi bir voqea, men Toshkentga o'qishga kelganimda mana shu Echki shahrida katta kitob rastasi bo'lardi. O'sha paytda mana bugun teletomoshabinlar bu gapga ishonmasligi mumkin, lekin o'sha paytdagi bu bor haqiqat bu. O'sha paytda kitoblar, yaxshi kitoblar navbat bilan sotilardi. Bir kuni shu ko'chadan o'tib ketayotsam, o'sha katta kitob rastalarini orasida kitob navbat bilan sotilyapti. Odamlar turna qatar turibdi. Men ham borib navbatga turdim. Keyin nima ekan deb sekin-sekin borib surishtirsam, O'tkir Hoshimovning Qalbingga quloq sol qissasi ekan. Afsus, nadomatlar bo'lsinki, 5-6 kishi qolganda kitob bizga yetmay qoldi. Lekin biz bu kitobni keyin topib o'qidik. Mana shunday mashhur edi O'tkir Hoshimovning kitoblari o'zi kabi. O'tkir akam bilan bir bo'lgan voqea, oxiri teatr jurnalida bosh muharrir bo'lib ishlaganlar. Radioni qarshisida O'zbek teatri bo'lgan, ikkinchi bino tepalikda. Ikkinchi binoda O'tkir Hoshimov anaqalari bo'lgan, redaksiyalari bo'lgan va orqa tomonda yana O'zbek teatri bir qanaqadir joylari bo'lgan. Bitta gazetada bilmadim 7 kere yetdimidi, Erkin Usmonovni Bahor qaytmaydini davomi uni qissa yozganlar. O'qidim, menga ma'qul tushdi. Ertasi kuni yana o'qidim, indini kuni yana o'qidim. 5 marta o'qigandan keyin O'tkir akani oldilarga bordim, g'oyamdan bordim. Kirdimcha zo'r kutib oldilar. Ya Abdullaxon, yaxshi yuribsizmi? Ijodlaringizni ko'ryapmiz, mazza qilyapmiz. Ya men ham sizni hamma narsangizni, kitoblaringizni o'qib chiqyapman o'zi. Shuni kino o'qimoqchi edim men, dedim. Erkin Usmonov fikrini o'qidingizmi? Desam, o'qidim. O'qidim deb fikr etdim. Fikrlarimni aytdim. Bir 15 kundan keyin to'g'rilab yozib keldi deb berdi, o'qib chiqdim. Bo'ladi, yaxshi dedilar-da, inakin gazetga berdilar. Keyin gapirib berdim. O'tkir aka dedim, Alimardon To'rayev tirik qoladi dedim. Qanaqa qilib? Mashina avariya bo'ldi, o'ldi. Do'sti qabristonda turibdi, qabr yonida. Qanaqa qilib tirik qoladi dedilar. Nega? Qabristonda bitta o'zi dedim. Nega?
Vali Lütfullo Sa'dullayev olamdan o'tib qoldi. Vali o'tkir aka Xudoy yuzgacha yashayin dedim, o'tib qolsangiz. Bitta ikkita odam turadimi? Bo'lmaganda 500 ming odam keladi. Demak, mashina pastga tushganda biz o'sha olgan filmimizda mashina tushib portlab ketadi, o'shatdan qilishimiz kerak ekan. O'shaning uchun mashina portlab ketadi, mashina ham top beraman dedilar. Lekin pirotexnikani ham o'zim gaplashib beraman, SMB'ni ham o'zim gaplashib beraman. Men o'zim bo'lmaganda 4 ta kamera olaman, 4 ta joydan syomka qilinadi va bitta vertolyot. Yaxshi o'ylabsiz. Qattan o'ylab topdingiz. Menga qariyalar yetishtirdim. Juko qariyalar gapiradi oxirib aytadim. Oxiri men shunga Erkin Usmonov qissasini o'qiganimdan keyin shunga qaror qildim. Xonadoningizda keksa odam bormi? Baxtli ekansiz. Dunyo tashvishlaridan to'yib ketsangiz, ularni ziyorat qiling. Hayot abadiy emasligini o'ylab taskin topasiz. Xonadoningizda go'dak bormi? Siz ham baxtli ekansiz. Dunyo tashvishlaridan to'yib ketsangiz, go'dakni bag'ringizga bosing. Hayot abadiy ekanini o'ylab taskin topasiz. O'tmishingni aslo unutma. Sen ajdodlaringni qanchalik ardoqlasang, avlodlaring ham seni shunchalik qadrlaydi. Vaqti-vaqti bilan qabristonga borasiz. Ajdodlaringiz boshida turib, o'tganlar ruhini xotirlaysiz. Keyin o'z yumushingiz bilan ketasiz. Shoshilmang, dunyo ishi bitgan emas. İlacı bo'lsa qabristonni osoyishta aylaning. Shunda g'alati holat ro'y beradi. Marhumlar sizga ko'p narsalarni aytadi. Ishoning, o'liklar tiriklardan ko'ra teranroq fikrlaydi. 1976-yilda uning Nur borki soya bor asari romanida jamiyat ijtimoiy hayotidagi illatlarni, turg'unlik mohiyatini ochish asnosida davrning muhim ma'naviy axloqiy masalalarini ko'tarib chiqdi. Abdulla Qodiriy romanchilikka asos soldi. Abdulla Qahhor hikoyachilik san'atiga asos soldi. O'tkir aka shu ikkita ustozni birlashtirdilar. Til mahoratini Abdulla Qodiriydan oldilar. Sözde mıhrapta şaşı Abdulla Qahhordan oldular. Nur borki soya bor romani. Romanni chiqqanini eshitdik. Uni Sharq yulduzida chala-chulpa o'qiganmiz. Bir sonni topsangiz, bir sonni topolmasdan. Shunda kimdir aytdiki, mana shu Shimoliy vokzal oldidagi kitob do'konda shu kitob bor dedi. Endi izlab, yugurib izlab bordik. Borsak bor dedi. Faqat bitta shart bilan. Mana ikkita kitob qo'shib berdi, o'tmagan kitoblar. Men mana shularni guvohi bo'lganman. Keyin mana hayot bizni O'tkir Hoshimov bilan uchrashtirdi. O'tkir Hoshimovning mehridan barcha shogirdlari kabi, ukalari kabi biz ham bebahra qolganimiz yo'q. Endi bir narsani aytmoqchimanki, Abdulla Qahhor iborasi bilan aytganda O'tkir Hoshimov adabiyotga yonib keldi va yonib ketdi. Va uning asarlari o'sha Abdulla Qahhor aytganidek aytadiki u kishi asar shijoat bilan o'qilishi kerak degan. O'tkir akaning hamma asari o'sha paytda ham shijoat bilan o'qildi va hozir ham shijoat bilan o'qiladi. O'zbekiston yozuvchilar uyushmasining Oybek nomidagi yillik mukofoti bilan taqdirlangan Dunyoning ishlari qissasi ham qaysidir ma'noda avtobiografik asar deyish mumkin. Xabaringiz bor, bu 1982-yilda yaratilgan edi. Asarning bosh qahramoni muallifning o'z onasi. Biz paxtada yurgan paytimizda 80-yillar talabasimiz o'tgan asrni butun duv-duv gap bo'lib ketdi Sirdaryoda. O'tkir Hoshimovning Dunyoning ishlari degan qissasi kitob bo'lib chiqibdi onasi haqida. Undan ilgari biz parchalar matbuotda o'qiganmizda. Keyin mana shu kitob munosabati bilan u paytda Toshkent Davlat universiteti deyilardi, hozirgi O'zbekiston Milliy universiteti O'tkir Hoshimov bilan uchrashuv bo'lgan 1982-yilda. Undan ilgari paxtada ko'rishgandik. Endi u kishini bu universitetda ko'rishda bir mazali edi. Shu yerda O'tkir aka aytdiki, men ko'p idoralarga bemalol g'urur bilan boraveraman. Nimagadir O'zbekiston Milliy universitetiga o'sha paytdan Toshkent Davlat universitetiga bu universitetga
keladigan bo'lsam hayajon bosadi. O'zimda bir yosh boladik, talabadik his qila boshlayman. Chunki men mana shu yerda talaba bo'lganman. Hamon ustozlarim meni ko'zimda bir ulug' siymolar bo'lib turadi deb fikrlarini aytgan. Ay mumahon shilla qanotlari tilla subhanobla sizga umr bersin bizga. Men osmondan yulduzimni tanladim. Qarang oyi, yetti og'ayn orasidagi eng yorug' yulduz meniki. Mayli bola. O'sha yulduz seniki. Anu to'rtinchisi meniki. Nega oyi? To'rtinchi yulduz eng kichkina yulduz-ku. Shuning uchun ham menikida. To'rtinchi yulduz yetimchi yulduz. Ko'rdingmi? Kichkina bo'lib yaxshi o'smay qolgan. Yetimlarga rahim qilish kerak. Dunyoning ishlaridagi onamlarni, qaynonamlarni bolalarga, farzandlarga munosabatida ko'rardim. Qaynanamlarni, qaynatamlarga nisbatan bo'lgan muomalalarini tasvirlagan joylarda ham o'zimni ko'rardim. Ikki eshik orasi romani esa adib ijodida alohida ahamiyatga ega. Unda qariyb 40 yillik davr qamrab olingan. Bir qator chigal, murakkab taqdirlar misolida o'zbek xalqining tarixiy qismati mahorat bilan tasvirlangan. Roman 1986-yilda Respublika davlat mukofotiga sazovor bo'ldi. Tushda kechgan umrlar romani ham turg'unlik davri illatlarini fosh etuvchi asar sifatida alohida o'rin tutadi. O'tkir akani asarlarini Mardikor bozordagi ham o'qiydi, dehqon ham o'qiydi, professor akademik ham o'qiydi. Mana o'shatdan to o'shatgacha hamma o'qiydi. Hammani asarini emas. Ba'zi birlarning odamlari shunaqa aqlli anaqa qilishadi, bizda teatralni institutda shunaqa deyardi. Quloqni mamdaqa qashlamagin deyardi. Mamda qilib qashlagin deyardi. O'sha mashinaqa qashlaydiganlar boshqa narsalar qidirishadi, boshqa anaqa qiladi. Lekin o'tkirga xalqchi yozuvchi bo'lganlar. Inakin oddiy bo'lganlar. O'sha oddiygina Gulchehra, Muqaddammi Salbiy, anaqani Zaynabni ijobiy obraz deganini satsanarda ko'rib qolib, menga rahmat deb qo'ying Gulcheraxonga. Men aktyorlar, aktrisalar bunaqa fikrlashini o'ylamagan edim. Sizlar chuqur o'ylar ekansizlar. O'shanda Murabbos ham aytgan edi, sizni ishlayotganingizni qanaqaligini. O'tkir kechik oila parvar insonni juda kam uchratish mumkin. Chunki bolalarni tarbiyasiga, bolalarni o'qishiga, ma'naviy yuksakligiga alohida e'tibor berardilar. Lekin hamma nabiralardan ham, ikkala qizim va o'g'limdan ham bitta narsani talab qilardilar. Adolatli bo'l, halol bo'l, noningni halollab ye, tamagir bo'lma. Keyin maqtanchoqlikni yomon ko'rardilar. O'ta kamtar inson bo'lganlar. O'ta hokisor kamtar inson bo'lganlar. Mevali daraxt o'ziga ishongani uchun yonidan yangi nihol o'sib chiqsa quvonadi. To'nka o'ziga ishonmagani uchun niholga g'ashlik qiladi. Biroq u xohlaydimi, yo'qmi, nihol o'saveradi. Menga 100 marta azob bersang kechirishim mumkin. Onangga bir marta azob bersang kechirmayman. Onang senga mendan ko'ra 100 hissa ko'p mehr bergan. Go'dakligingda ota-onang seni qanchalik avaylagan bo'lsa, keksayganida ota-onangni sen ham shunchalik avayla. Keksalik ham go'dakliqdir. Ayol go'dak esini birinchi farzandi tug'ilganda his etadi. Erkak esa go'dak esi nimaligini nevarali bo'lgandan keyingina anglaydi. Biz erkaklar doim kechikib yuramiz.
O'tkir Hoshimov dramaturg sifatida yaratgan Xazon bo'lgan bahor, To'ylar muborak, Vijdon dorisi, Inson sadoqati, Qatag'on kabi drama va komediyalari respublika teatrlari sahnalarida bir necha bor qo'yilgan. Tomoshabinlar olqishiga sazovor bo'lgan. 1998 yili Osmondan tushgan pul nomli hajviy hikoyalar to'plami ham unga juda katta shuhrat olib keldi. Agar gapni to'g'risini aytmay ketsangiz, O'tkir akaning ruhi bezorta bo'ladi. O'zimizni vijdonimiz qiynaladi. Lekin biz hamisha ham O'tkir akani qadrladik. Mana shunda yozuvchimizni kaptimizni ko'tarib yurdik deb ayta olmaymiz. Shuni bilib qo'yish kerak har bir kitobxona, har bir adabiyot muxlisi ham bilib qo'yish kerakki, iste'dod o'zini kushandasi bilan yuradi. İstidatlı yanında elbette onun kuşandası bo'ladi. Her bir davr. Biz onu tuzumlarga aktaramız. Mesela Qatag'on davriga to'g'ri keldi. Ya ki aytaylik poshshalik davriga to'g'ri keldi. Boshqalik davriga to'g'ri keldi deydi. Lekin bilib qo'ying. Haq so'zni aytgan yozuvchi ko'proq azob chekadi. Haq so'zni aytgan yozuvchining umri istiroblarda, qiynoqlarda o'tadi. Chunki O'tkir aka o'z tengdoshlari orasida ham zamondosh yozuvchilar orasida ham haqiqatni ko'proq aytgan yozuvchi. Uni asarlarini olib ko'ring. Bu asarlarni mag'zi nimada? Bu asarlarni mag'zi haqiqatda. O'tkir akaning yuragi doim haqiqat deb yongan yurak. To'g'ri so'zlik bilan to'ppa-to'g'ri adolatda aytish qizimga o'tgan. Og'irlik, bosiqlik o'ylab gapirish, odamlarni ayash o'g'limga o'tgan. Nabiralarimda hamma xislatlari bor. U yoki bu xislatlar takrorlanadi. Mundoq kuzatib turaman, hammasida nimanidir ko'raman baribir O'tkir akaga xos. O'tkir Hoshimovda zabardast odamning aytgan gaplari, yozgan asarlari bizga juda kamlik qiladi. Qani edi undan yana 5-10 hissa ko'proq ijod qilish imkoniga ega bo'lib, ana hayot bo'lganlarda bu yil 80 da butun sarkardadek yurgan bo'lardi. Men mahallalarda ko'raman 80-90 yoshlarda mahallada bemalol yurishdi otaxonlar. O'tkir Hoshimov ham 90 bilan to'qnashib, 100 bilan yuzlashib yurganida dunyoni ishlariga o'xshagan betakror asarlardan har yana bir 5-10 ta yozib berib ketgan bo'lardi. O'tkir Hoshimov Mustaqillikning dastlabki kunlarida bir bong urgan gapini men hozir takror-batakror eslab aytib yuraman. Bir qarashing odam tog' qadar deb baland turadi. Juda yuksak. Lekin bir qarashing odamzod choh qadar tuban bo'ladi. Shu ana juda qiyin. Inson shunaqa deb nomukammalda, Xudo nomukammal qilib yaratgan. Bir uchrashuvda mandan so'rashuvdi, dunyoda mukammal odam bormi? Yoki dunyodagi eng mukammal asar qaysi deganda men kuygan edim. Dunyoda mukammal asar hech kim yozolmaydi. Faqat Qur'oni Karim mukammal bo'lishi mumkin. Allohning kalomi. Lekin odam yaratgan narsaning birontasi mukammal bo'lishi mumkin emas. Chunki odam o'zi nomukammal. Adibning 70 dan ortiq kitoblari millionlab tirajlarda nashr etilgan. Oila bitta. Vatan yagona. Biz hech kimdan kam emasmiz. Badbaxt dala tutquni, istiqlolni asraylik. Kechani unutmagan, bugunni qadrlaydi singari asarlarida mustaqillikni qadrlashga da'vat etgan. Bugungi kunda O'tkir Hoshimov asarlari eng ko'p o'qiladigan ommabop kitoblar sifatida hali hanuzgacha qo'lma-qo'l bo'lib kelyotir. Bu suhbatimizni boshida aytganidek, xalqni dardini qalbiga singdirgan yozuvchi shunday bo'lib qoladi. Xalqni kuylagan, qalbinidagi o'sha eng kerakli dardlarni kuylagan va lo'nda qilib aytmoqchimanda. Haqiqatni aytgan. Mana albatta O'tkir Hoshimov o'z ijodi davomida katta haqiqatlarni ham, kichik haqiqatlarni ham, biz bilgan bilmagan haqiqatlarni ham shuni aytishni uddasidan chiqdi. Shuni eplab ketdi deb o'ylayman. Bugun xalq nima uchun O'tkir Hoshimovni unutmayapti-ku? U chinakam xalq yozuvchisi. Mana ko'p suhbatlarda bo'lganmizda. O'tkir akam ko'chada yo biror davrada shu xalqqa tegishli biror
narsa ni ko'rsa kuyinib ketardi. O'sha zahoti o'zi yo'q shunga keyingi son mana Toshkent oqshomi gazetasida o'qish ishlagan o'nlab, yuzlab o'qishni shunaqa maqolalar chiqqanki, buni darhol qog'ozga u xalq dardi bilan yashagan inson edi. Shuning uchun bugun uni xalqi unutgani yo'q. Hukumatimiz adibning barcha mehnatini hisobga olib, hali 90 yilda ham qaytadi, 100 yillarda ham qaytadi. O'tkir akamni bahori har doim qaytadi. Har doim takrorlanib boradi. O'tkir Hoshimovning bizga qoldirib ketgan adabiy merosi shu millat bor ekan, shu millatni adabiyoti bor ekan. U bizga bilasizmi? Suyanch tog' bo'ladi bu. Bu bizning ma'naviy tog'imiz va bizni hamisha ezguliklarga, yaxshiliklarga va haqiqatga boshlaydi. O'tkir akamlarning ruhlari shod bo'lsin. Joylari jannatda bo'lsin. Oxiratlari obod bo'lsin. Yaxshilik qilgan amallari u dunyoda o'zlariga hamroh bo'lsin. Ulardan qolgan umr yo'ldoshlar, farzandlar, navara, evaralari mana kasalliklar tarqalsin de, albatta kim yurtimiz bundan ham gullab yashasin. Iloyim oxiratlari obod bo'lsin, joylari jannatda bo'lsin deb million million muxlislari o'qishdan saboq olgan shogirdlari duo qilamizda O'tkir Hoshimovni endi hamma ijodkorni ham ijodkor qilgan turmush o'rtog'i degan bir jaydari gapimiz bor-ku. O'tkir Hoshimovni ham doim qanoti bo'lgan ma'naviy bir tayangan oila bekasi bo'lgan O'lmasxon ayamizga hammamiz endi duo qilamizki, ustozga berilmagan afsus vaqtga yetib qoldi ustoz. Berilmagan umrini Iloyim sizga bersin u. Ustozning xazinasidan eng ko'p siz bahramansiz. Shu xazinani bir qismini hamon keyingi avlodlarga yetkazish sizga ham nasib etsin deb O'lmasxon ayamizga bizlar hammamiz Xudodan umr tilaymiz, tanis xatli ko'ngil xotirjamlik tilaymiz. Iloyim ustozimizni oxiratlari obod, joylari jannatda bo'lsin deya duo qilib qolamiz. Shunday asar yozsangki, kitobdan uni o'qiganda hamma narsasini unutsa. Asar qahramonlari hayoti bilan yashasa, quvonsa, iztirob cheksa. Kitobni o'qib bo'lgan kuni kechasi bilan uxlolmay to'lg'anib chiqsa. Vaqti kelib, o'sha kitobni qo'liga olganida qaytadan hayajonga tushsa. Undan yangi ma'nolar topsa. Orzuyim shu.